Assalomu alaykum, Qibray g'unajinlar ishqibozlari. Mana bizada fermamizda o'ta go'zal, chiroyli g'unajinlarimiz sotiladi. Bo'g'ozlarimiz ham bor, mana Eston gibridlarimiz ham bor. O'ta go'zal narsalar hammasi. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibrayda joylashgan. Semental, Angus assortimentlarimiz juda ham ko'p mana. Sigirlarimiz juda ham ko'p. Mana go'zal narsalar. Bularni hozir sizlarga bolalarni ham ko'rsataman, hurmatli подписчик lar. Mana semental bolalari, mana buni bolalari ham bor mana. Marhamat, ko'rishinglar mumkin. Juda go'zal narsalar. Sementallar mana. Mana apparatlarimiz ham bor. Fermamiz Toshkent viloyati Qibrayda joylashgan. Mana ishlari mollarimiz.